Assalamu alaikum. Aleyküm selam, rahmetullahi ve berekatuhu. Opa, burada Şah, İmam Şah, Valiullah Dehlevi'nin bitti sözlerini okup kaldım kitapta. Uh-huh. Eğer kaynet oz kelinini etbeti de şahfat bulan uçlası, o kelin ki yogi umurbat haram boladı diyenler sana okup kaldım de. Uh-huh. Diyenler sana az güne çöntür versin, hadis keltirilmeyenken, orkasından ayet keltirilmeyenken yakış düşünmedim şu narsanı. Xo'p. Bu Shoh Valiyulloh Dehlaviy ga tegishli gap emas. Buni musohara bobi deydi, musohara. Musohara bobi bor, alohida shariat buni ya'ni fiqh boblarida zikr qiladi. Buni o'zini, ayolini, qizini yoki kuyov o'zini qaynonasini yoki qaynata o'zini kelinini shahvat bilan g'aliza avratiga tikilsa yoki quchoqlasa, o'psa, shunga o'xshagan narsalarni amalga oshirsa abadiyan taloq tushadi. Bu mavjud narsa. Mavjud shariatda bor. Bunga bir qancha dalillar bor. Ya'ni o'sha harom bo'lib qolishligi masalasida. Xavfli masala bo'lganligi uchun ogohlantiriladi o'zi. Ogohlantiriladi bunaqa narsalardan, lekin afsuslar bo'lsinki, bunga o'xshagan narsalarni hayotda o'ta unik variantlarini ham eshitib turilibdi. Shuning uchun chegara qo'yish kerak. Ochiq-sochiqlikni xavfliligi shunda. Endi qarab qo'ysa, ushlab qo'ysa shunaqa bo'ladimi deb odam o'zini aqliga, har xil holatiga ko'ra xulosa qilmaslik kerak. Buni masalan deylik, nikoh masalasida bu o'zini keliniga shunaqangi shahvat nazari bilan qaraydigan bo'lsa, ya'ni shahvat nazari bilan quchoqlasa, shahvat nazari bilan uni o'psa yoki shunga o'xshagan er-xotinlik munosabatlariga aloqalik mavzularga kirsa, uni buni xotiniga aylanib qoladi-da bir ma'noda. Ya'ni bu qo'l tegizgan bo'lib qoladi. Bola bilan kelinni o'rtasiga taloq tushadi, abadiyan taloq tushadi. Bir qancha asoslari bor, buni umumiy gapiryapman. Hozir kimgadir siz aytayotgan masalada kimnidir voqealigini so'rayotgan bo'lsangiz, ularga aloqador gap emas. Bu o'rganiladigan, nima niyat qilgan eding, qanaqa bo'lgan deb so'raladigan. Bu joyda diyonat, qazo masalalari bor. Juda nozik masala. Ko'pchilikning oilasi buzilib ketish ehtimoli borga, ya'ni ta'sir qilib ketishi mumkin bo'lgan masala. Shuning uchun buni voqealikka aloqador gap emas. Fatvo ulamolar ta'kidlagan masala, ehtiyot bo'lish kerak. Musohara bobi bor, uni alohida barcha kitoblarimiz, fiqh kitoblarimiz bob ochib buni zikr qilishgan. Tushunarlimi? Hadisdan dalil yo'qmi? Hadisdan dalillari bor. Hozir men sizga to'p beraman inshaalloh robbil alamin. Bab ma yuhramu minan nikah. Nikoh bilan harom bo'ladiganlar bobi, razoat bilan harom bo'ladiganlar bobi, al muharramat bil musoharati bor. 3-chi bobda kelgan ekan. Bu 4ta bo'ladi. Ummahatun nisa bi qawlihi ta'ala va ummahatun nisaikum. Ya'ni ummahatun nisaikum degan ma'noda. Xo'p, dalillarni keltiramiz hozir. Xo'p, badoi sanoliyda Abu Bakr Kasoniy keltirgan bob bor ekan. Wa hiya hurmatu ankihatin farq ma'luma hozir. Zakarnaha fi ma taqaddam, zakarna dalil al-hurma illa anna fi ba'daha
تثبت الحرمة بنفس النكاح وفي بعضها يشترط الدخول وقد بينا جملة في مواضعها يقرد كان كبلر قيس درجة مساخرة sobit bo'ladi harom bo'lishligi to'g'risida bob ochib Imom Kosoniy zikr qilgan ekanlar va yuqorida dalilni keltirganman dedilar. Hop dalilni topamiz. Bu yerda ba'zilar aynan er-xotinlik munosabatlariga bu haromni aytishgan ekan. Er-xotinlik munosabatlari bo'lgandagina shunaqa bo'ladi degan ekan. Musohara o'zi lug'atda qarobat yaqinlik bo'lib qolish ma'nosi ekan. Bisababi zivoj, ya'ni nikoh masalasidan musohara bo'ladi. Nasab masalasidan emas. Mana musohara masalasidan o'rtada haromlik sobit bo'lib qoladi. Qur'oni Karim musoharani alohida aytgan. Ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rojim. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا الله شنداي ذات كي انسانني سودان yarattı ve onu nasab ve sehra kıldı. Nasab cihatından karabat ve zivac uylanış cihatından karabat dedi. İbn Sirin etken ekerler. Nazalet hazihil aya fin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve Ali radıyallahu anhu. لِأَنَّهُ جَمَعَهُ مَعَهُ نَسَبْ وَسَهْرِ Bu ayet Peygamber aleyhissalatu vesselam bilen Ali hakları da nazil buldu. Ali radıyallahu anhu hakları da. Neme geldiyse Ali radıyallahu anhu Peygamberimiz bilen hem nesabda karındaş idi, hem zivaç arkali karındaş buldu. Kızlarını aldı yani. Hop. Sihir arkali yani sat Sad, ha, hayi havas yani yumuşa ha, kiin ra. Bu, yani üyleniş orkali nesab, karındaşlık, karabat, hasıl bolişlik, beş sınıf. Degene keller, bunu, yani razaat orkaligen bolişliği, başka başka sana gene keller. Hazır, bunu nakasını kilitiremiz hazır. Delilini. Fukahalar aytadı. Ennel İslam harrama bisebebil musaharati erba'an minen nisveti hunne. Yani musahara arkali, yani üyleniş arkali karabat hasıl bulgen ve nikahı haram bulgenler turtdayken. Birincisi zavcetul ab. Bir balanı otası var, otası başka bir hatunu aldı. Uni abadiyan nikohla olmaydi. Nimaga? Otasi uni olganligi uchun. Otasi olganligi uchun. Alloh taolo nima dedi? Qola taala a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa la tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i illa ma qad salaf dedi. Otalaringiz nikohlaganlarni o'z nikohingizga olmang. Abadiyan harom bo'ladi. Musohara jihatidan qarindosh bo'lib qoldi. O'zini asl onasi emas, o'gay onayu otasi bilan o'rtasida zivoch masalasi bor, nikoh masalasi bor. Demak, otaning ayoli o'g'liga abadiyan harom bo'ladi. Abadiyan harom bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda buni alohida aytdi. Ikkinchisi zavjatul ibn. Zavjatul ibn kim? O'g'lini xotini, kelini ya'ni. Qaynataga kelin abadiyan harom bo'ladi. Abadiyan harom qilingan narsa ayolga, ya'ni ko'z olaytirish bu harom ya'ni. Xo'p, Alloh taolo aytadiki, "Va halailu abnaikumul ladina min aslabikum." Ya'ni o'zingizni sulbingizdan bo'lgan farzandlaringizni ya'ni halollari. Nima degani? Ayollari. Zavjatul ibn tuhramu bi mujarradil aqdi alayha. O'g'ilning ayoli o'sha mujarradil aqd bilan, nikoh bilan otaga abadiyan harom bo'ladi.
Mana shu o'rinda farzandni, farzand deb aytibdi Alloh taolo. Farzandni nasab jihatidan farzandmi? Razoat, ya'ni emizishlik orqali unga farzand bo'lib qolganmi? Farqi yo'q. Masalan, bir odamni o'zini ayoli bir bolani emizdi. O'sha bolaga emizikli ona bo'ladi. O'sha onani eri unga ota bo'ladi. Endi o'sha emizikli bolaning kelini ayoli otaga kelin bo'ladi. Abadiyan sehr ma'nosi, sohir sot bilan, ya'ni sohir ma'nosida harom bo'ladi. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallamdan hadis bor. Yuhramu minar rado'i ma yuhramu minan nasab deganlar. Buni Imom Buxoriy rivoyat qilgan ekan. Ummu zawjati endi qaynana. O'g'ilga qaynana musohara bo'ladi. Alloh taolo nima dedi? Va ummuhatu nisaikum dedi. Hurrimat alaykum ummuhatukum va banatukum va xolatukum o'sha davomida va ummuhatu nisaikum degan. Ayolinglarni onalari. Qaynonalar ya'ni. Bular ham aqd mujarradi bilan, ya'ni mujarrad nikoh aqnomasi bilan harom bo'ladi. Nabi alayhi salatu vasallam aytdilarki, ayyuma rajulin nakaha imra'atan dakhala biha aw lam yadkhul fala yahillu lahu nikaha ummiha. İmam Termizi rivayet qilgan. Peygamber alayhi salam aytdilarki, qaysi kishi bir ayolga nikohlansa va unga duxul qilsa yoki duxul qilmasa, uning onasi unga nikohda harom bo'ladi. Bir ayolga nikohlandingiz, unga duxul qiladimi, qilmaydimi, nikohlandimi, endi uni onasi bunga abadiyan harom bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. To'rtinchisi bintuz zavjati, ayolingizni qizi. Musohara ma'nosida sizga harom bo'ladi. Ayolingiz sizga turmushga chiqqanda uni boshqa hayotidan qizi bor. U sizga qiz bo'ladi endi. Uning ayolingiz bilan nikohlanganingiz uchun uning qizi sizga abadiyan harom bo'ladi. Buni nima deyiladi? Robiba deyiladi. Bintuz zavji robiba. Raba'ibikum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Qur'oni Karim va raba'ibikum. Raba'iblaringiz, robibalaringiz degani ayolingizni orqasidan ergashib kelgan qizlar, ular fi hujurikum deyapti. Sizlarni quchoqinglarda, ya'ni quchoqinglar degani hujra o'zi aslida sizlarni qaramog'inglarda degani. Min nisaikum ayolinglar bilan kelgan. Mana shu o'rinda fuqaholarda bir tafsirda bir fikr bor. O'zi odatda bir ayol farzandini turmushga chiqmasa o'zi qarashlikka haqqi bor. Turmushga chiqsa u farzandni o'zi bilan olib ketishga haqqi yo'q. Nimaga bu joyda varaba ibikumullati fi hujurikum varaba ibikumullati fi hujurikum min nisaikum dedi. Uyingizga olib kelgan qizlarni sizga harom dedi. Bu degani qop ketgani harom emas degani emas. Odatda ayollar ajrashgandan keyin farzand ayolning qo'lida qolib ketadi. Shuni e'tiboriga olib aytibdi oyat karima. Tushunarlimi? Endi mana shunda فَلَا تُحْرَمُ إِلَّا بَعْدَ الدُّخُولِ بِأُمِّهَا deyipti. Mana shunda harom bo'lmaydi illa ayolga duxul qilgandan keyin, ya'ni er-xotinlik munosabatlari bo'lgandan keyin uni qizi bunga harom bo'ladi. Ya'ni bir ayolga oldingiz, nikohlandingiz, bunda fa'illan dakhaltum bihinna harom bo'ladi. Ya'ni unga duxul qilsangiz harom bo'ladi. Duxul bo'lmasa harom bo'lmaydi deyapti. Nikohni aloqasi yo'q bunda. Mana shu oyatlarda, mana shu tepadagi sanalgan 4 ta sinf ayollarni o'sha duxul masalasi, duxulga aloqador masalalarda eriga harom bo'lib qolishligi yoki o'g'liga harom bo'lib qolishligi yoki qaynonaga harom bo'lib qolishligi
fuqaholarni keltirgan. Endi o'sha duxul masalasidagi mavzuga aloqador. Masalan deylik, bizni muxtasarda avrati g'alizasiga tikilsa shahvat bilan deyilgan. Ya'ni o'rtada parda yo'q. Er-xotinlik munosabatlarida bo'lishi kerak bo'lgan narsa qaynota kelin o'rtasida bo'lyapti. Nima bo'ladi desa, bu harom bo'lib qoladi. Chunki fa illam dakhaltum bihinna deyapti-da, duxul qilgan bo'lsa harom bo'ladi unga. Abadiyan harom bo'ladi. Shuning uchun shahvat bilan quchoqlash, shahvat bilan qarash bunaqa narsalardan saqlanish kerak. Satr avrat. Shuning uchun ehtiyot choralari uchun aytiladi. Mana shu oyatlardan kelib chiqib aytilgan ekan demak. Hadislarni ham bir-ikkitasini aytdik. Umumiy ma'noda yana buni tafsiloti bor. O'zi asli duxul degani er-xotin munosabatlaridan keyin musohara masalasi harom bo'ladi. Bu bil ittifoq, bunda gap yo'q. Masalan, qaynota kelini bilan yotib qo'ysa, abadiyan bo'ldi, o'g'liga harom bo'ladi. Chunki duxul qilib qo'ydi unga. Fa illam dakhaltum bihinna deyapti-da Alloh taolo. Agar unga duxul qilsanglar harom bo'ladi deyapti. Demak, oyatlari, hadislari qisqaroq muxtasar shulardan iborat ekan. Bizga ham esdan chiqqan ba'zi masalalar qayta jonlandi. Tushunarlimi? Kelin. Tushunarli. Hozir nikoh harom bo'lgan ayollarni erkaklarni tushuntirib berdingiz-da. Hozir kelin o'zi qaynota mahram hisoblanadi. Kelin qaynotani oldida ro'molda yurish shart emas, to'g'rimi? Shart emas, ha. Ochiqtarasi bo'yinni ochuv bo'ladi. Hozir aytyapsiz, qaynota shafqat bilan qarasa deyapsiz. Qarasa ham tushib qoladi muxtasarda deyapsiz. Yo'q. U qaraganni, misol uchun, eshting gapni. Qaynota o'zi aytmaydimi, yomon ko'z bilan qaradimni. Qattan biladi unda. Eshting, jumlani to'g'ri eshting. Avrati g'alizasiga qarasa dedim. Avrat ikki xil bo'ladi. Avrati xafifa bor, avrati g'aliza bor. Tushunarlimi? Shuning uchun sal o'ziga qarab yurish kerak demoqchiman. Shunaqangi nafsi sal buzuqroq bo'lsa, o'g'il ham ehtiyot bo'lish kerak. Olib qo'yish kerak chekaloqqa, boshqa joyda shu ehtiyotni qilish kerak. Endi bu juda xatarli narsa. O'zi asli duxul o'sha daxaltun bihinnadan ko'zlangan murod nima? Qachon o'sha daxaltun bihinna qachon sodir bo'ladi? Bunda fuqaholarning ijtihodlari bor. Bizni muxtasarda avrati g'alizasiga ma'lum o'sha shahvat bilan qarasa degan. O'shanga ushlash, quchoqlash, o'pish bu narsalar xavfli, ya'ni abadiyan haromga oboradigan yo'l bo'lib qoladi. Shuning uchun bu tomonlarining ehtiyotini qilinyapti. Tushunarlimi?